O'g'ri bo'l, insof bilan bo'l, to'g'ri. Lekin bu qaramay tursa 20 ni ol. Bilmaydi-ku. Eshitaman, sezmaydi. Meni oddiy mushuk deb o'ylayapti bu. Meni oddiy mushuk deb o'ylayapti bu kal. Meni ya? Meni 120 dollar. Давай, qolganini ham ol. Sezmaydi bu. Sezmaydi. Kal. Troll. Am kallani qara, tuxum kalla. Лысый вообще. Qaramay tursa, давай, qolganini olamiz. Aha, degan qo'shiqlardan aytib, malohat menga bermaguncha rohat. Ketdi, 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 qolganini ol. 10 da ol. Hop, 5 uchun. Sen uchun qaytib kelaman hozir. Qolganini ol. 130 dollar bo'ldi. Yomon emas. Biznes qil. Biznes qil, o'zingga ham qil, menga ham qil, uka. Go'sht yemayman men. Men go'sht yemayman. Shunaqa mushuklardanman men, go'sht yemasdan ham yashayveraman. Balo deyapsan. Go'shtsiz yashab bo'ladimi? O'g'ri mushuk bu yog'i. Hey. Pullarim ko'payadi meni. Hamma pulini yo'qot. 135 dollar. Tamom. Xonavayron qilaman bu kalni men. Menga hech nima qilmadi, lekin зато o'zbekman u. O'zbekman u.